assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan demak e, obyektga mo'ljallangan dasturlarimizning OP opi darslarimizning demak to'rtinchi e, darsiga ham yetib keldik bugungi darsimizda e, sizlar bilan e, dander metodlarini ko'rib chiqamiz dander metodlari e, demak oldinroq yozib qo'ygan edim mana bu yerda demak e, fazo nomli klass <laughs> ochib olganmiz e, faza nomli klassimizda demak e, tasavvur qiling o'yin tuzdik bu ikki o'lchamli ikki o'lchamli demak masalan obyektlarning harakatini hisoblaydiganemak klass hisoblanadi xo'sh keling buni oddiyroq qilib tushuntiramiz bu yerda demak azo nomli klass ochib oldik va bu klassga demak x va yrk koordinatalari bo'ylab demak obyektlarni qiymatini olamiz shu yerda demak buning yani, uchun biz e, init konstruktoridan foydalanamiz xo'sh e, keyingisi masalan e, x va y koordinatalari orqali harakatlanadigan obyektimiz demak qayerga e, masalan harakatlansa demak uning yurgan masofasini qo'shishimiz ko'paytirishimiz mumkin avvalambor e, dander metodlar haqida osonroq tushuntiradigan bo'lsak dander metodlari bu demak mana ikki chiziq bilan boshlanadigan metodlar hisoblanadi dander metodlari demak paytonning mana yozilgan tayyor metodlar hisoblanadi siz bu yerda demak shularni demak yozib ketishingiz kerak bo'ladi xo'sh endi va mana bu yerda demak kelib o'sha faze nomli klassga mana shu uch va ikki qiymatlarini beramiz f e, bir o'zgaruvchisiga demak olib mana bu yerdakhui natijalarini ko'rishimiz mumkin agar ran qiladigan bo'lsak bizga mana bunday natijani qaytaradi masalan birinchi f bir obyektimiz demak uch ikki kordinata x va y da turibdi va biza ikkinchi obyektimiz ikki va birga turibdi ko'rib turibsiz demak biz mana f to'rt o'zgaruvchimizga mana f bir e, kordinatadagi obyektimiz obyektimizniga ikkinchi obyektimizning kordinatalarini qo'shib mana mana shunday natijalarni hosil qildik mana e, beshu uch masalan uchga ikkini qo'shib besh va ikkiga birni qo'shib uch degan natijani oldik e, bu yerda va yana e, ko'paytirish ayirish amallari ham bor obyektlarni o'zini shunchaki e, qo'shib ayirolmaysiz e, buning eng oson yo'li mana shu e, dander metodi bilan foydalanib qilishingiz mumkin keling biz bir klass ochib olamiz va mana shu klassimizni demak dander metodi bilan foydalanib ko'ramiz xo'sh unda boshlaylik masalan demak bizaga hayvonot bog'i bor deylik bu hayvonot bog'iga har kuni qushlar kelib qo'shiladi mana shu demak qushlarni biza ma'lumotlarni qo'shib boradigan class and use them demek class animals and uh, what I, uh, the it, demek bize bir yerden bana uh, init demek konstruktorunu birinci uh, tuşu bulamız uh, what yani yeah, demek bir yerde uning uh, birinchi qiymatlarini kiritamiz qo'shib masalan bizada de, demak qushlarning demak sonini hisoblaydigan uh, shunday uh, bir obyekt yozamiz xo'sh demak masalan qushning uh, soni bo'la qolsin xo'sh uning uchun selfo soni deymiz va va keyin demak sonni deb qaytaramiz o'ziga xo'sh mana bu yerda masalan bermay ketdik soni xo'sh endi esa demak mana shunda demak obyektimizning sonini oladigan nima qilib oldik xo'shshui demak birs qilaylik xo'sh endi esa demak keyingi demak metodimiz uh, bu add uh, konstruktori hisoblanadi demak uh, buning vazifasi o'sha demak qushlarimizni demak uh, yig'indisini hisoblaydigan yani, metodimiz hisoblanadi xo'sh uh, demak add metodi orqali um, biz qushlarimizni qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi de. xo'sh unda demak uh, demak bu olgan qiymatlarni demak qaytarishi uchun kerak bo'ladi de xo'sh mana bu yerda demak deb qo'yamiz demak bu p uning parametri hisoblanadi xo'sh pi va demak self do um, do soni va demak qo'shilgan demak self pi pi deak bo'ladi xo'sh demak bu yerda demak hozir ha yerda biza bu yerda self emas p ni o'zini qo'yib demak soni deganini qaytaramiz xo'sh demak bu nimalarimizni o'zini demak nimani ichida olamiz o'sha klassimizni ichida olamiz ya'ni bers degan klassimizni ichida bers degan klassimizni de. ichida mana shu qiymatlarni qaytaramiz xo'sh demak mana shu osongina oddiygina no, so, nima yani um, qildik xo'sh masalan endi birinchi marta masalan hayvonot bog'iga kelgan qushlar masalan uh, birinchi first deylik masalan first birinchi marta kelgan qushlar qushlardemak yani, br klassida demak biza aytamiz masalan nechta qush kelganini o'sha sonini yozishimiz kerak bo'ladi masalan birinchi marta demak qushlar o'nta qush keldi deylik o'nta qush keldi va ikkinchi marta demak o'n beshta qush keldi o'n beshta qush keldi Ve uh, demek uh, bize mana şu obyektlerimizin ümumi hesablaşımız uh, mümkün iken. Hoş. Uh, bunun için mesela uh, demek print diyoruz. Mesela bird uh, bird first bird first bird plus second demak birinchi marta kelgan qushlar va ikkinchi marta kelgan qushlarni mana shu yerda masalan qo'shib ko'ramiz natijaniram qiladigan bo'lsak bizaga mana bunday natija qaytaradi sababi bu kompyuterimizning ram xotirasida demak mana shunday natija olnyapdi va uning adresini bizaga qaytaryapti buni biza ko'rsatishimiz uchun yana alohida dandr metoddan foydalanamiz buning nomi st deb nomlanadi ster demak bu biz yozgan metodlarimizni demak string holatida qaytaradi obyektni ichini so, xo'sh demak qilamiz va demak bu yerda de, ko'rib turganingizdek ster metodini qaytarishimiz uchun demak string meoddan foydalanamiz bu yerda chaqirishimiz kerak bo'ladigan nimamiz string funksiyasini chaqiramiz string funksiyasi va uning ichida o'sha obyektni o'zini chaqiramiz a self soni deb xo'sh va demak bu yerda mana shunno deb chaqiramiz endi natijani ko'radigan bo'lsak mana bizga yigirma besh degan natija qaytaradi bu yerda demak ko'rib turganingizdek obyektlarni e, obyektlarga va obyektlarni o'zini qo'shamiz bu yerda demak at metodi at ya'ni dander metodidan foydalandik siz yana boshqa metodlarni ham ko'rishingiz mumkin mana googlega kirib dander metods deb yozsangiz agarchiqib keldi bular dander methods uh, deb yozsagiz ham chiqib keladi demak uni o'zini shaxsiy uh, saytidan ko'rganingiz yaxshiroq mana demak bu yerda demak mana ko'rib turganingizdek foydalanuvchi ta'riflangan uh, funksiyalar keltirilgan siz bilan o'zingiz ko'rib chiqib qaytadan tekshirib ko'rib o'rganishingiz ham mumkin bo'ladi xo'sh demak bugungi darsimiz mana shunday qisqacha bo'ladi keyingi darslarimizda yana yam ochiqroq ko'rishga harakat qilamiz sog' bo'linglar